Kanalimiz kuzatuvchilari kimga mana shunaqa o'choq xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Ustagalar hormanglar. Charchamayapsizlarmi? Rahmat bo'ling, bor bo'ling. Mana bu qozonimiz 60 kilolik qozon. 10 kilolik. Mana bu qozonimiz 110 kilolik qozonga mo'ljallangan. Ichlari ham ideal holatda pishgan qishdan terilgan. Kafellari 1.20 ga 60 lik kafellar. Ideal darajada yopishtirildi. Eng qizig'i bitta joyini ko'rsataman sizlarga. Mana qarang, nima buni? Ko'rinyaptimi hozir? Mana qarang. Kimdir kelib qo'lini yo kiyimini ildirib olmaydi yo bu tarafda xuddi shunaqa. Ko'ryapsizmi? Bu bilganlarga eslatma, bilmaganlarga lifehack. Hozir endi oxirgi ishimiz bitta dimoxotimiz turbasini qo'ysak, ishimiz shu bilan yakuniga yetadi. Yoqqan bo'lsa, yurakchani qizartirib qo'yinglar.